Men va nihoyat Tojikiston Respublikasiga yetib keldim. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat savdo belgisi, Dolce Fresh savdo belgisi va Kenzi Gold shirinliklari. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana O'zbekiston Respublikasining harbiylarini uchratib qoldim. Hozir bu yerda Tojikiston Respublikasining harbiylari bilan birgalikda mashg'ulot o'tkazyapsizlar do'stlarimiz bilan. Yaxshi, do'stligimizga abadiy bo'lsin, ko'z tegmasin. Qaysi xonandaga oldingiz? Shohruxxonga. Shohruxxon. Shohruxxon. Marat Hakimov. Bayrog'ing. Marat Hakimov. Dildorani yozma. Dildorani yozma. Sheral Jo'ray. Sheral Jo'ray. Shohruxxon. Shohruxxon. Ozodbek. Viyama Marakanda. Marat Hakimovni Bayrog'ing degan qo'shiqqa ovoz beradi. Bayrog'ing boshingda filtrar. Porlagay istiqlol mash'ali. Harbiy uchrashuv bo'lyapti, ya'ni O'zbekiston Respublikasi bilan birgalikda. Ismingiz? Zafarjon. O'zbekistondan. Ismatilloh. Ismlari? Ismatilloh. Ismatilloh akamiz. Tojikiston Respublikasidan. Jo'rabek Murodov. Albatta Yulduz Usmonova. Jahongir Oldijonov tashkilotlar yaxshi ko'radi. Bojilar guruh. Sadir Rahmonov. Papajon Marat Hakimov. Ozodbekni qo'yib bering. Qismatingda turmasam seni, bolam dema vatanim dema. Qismatingda turmasam seni, bolam dema vatanim dema. Munisa Rizayevani Ovuna degan qo'shiq juda yoqadi. Yaxshimisiz? Xushomadin. Rahmat. Shimonazmi? Qo'boyaman. Yaxshi. Kiya shuna shu qo'shiq bugun eton. Sevinch. Sevinch Mo'minova. Sevinch Mo'minova. Yulduz. Yulduz Usmonova. Bugun bayram. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Marat Hakimov. Bayrog'ing. Bayrog'ing. Yashavaring. Chachami. Nima qilib yuribdi? Kelib qoldim aylanib. To'g'ri. Islaringda ko'zim qoldi, jonim manim. Hey! Aytilmayin rozim qoldi, jonim manim. Kayfiyatlar. Jangovar. Ozodbekdan. Botir Qodirovni jim turing degan qo'shig'ini eshitdim. Farhod Shirin. Botirjon Qodirov. Olisdasan. Ko'rolmay seni chim kechalarda izlaysan seni bu qalbimda yonar olovsan otashlarga jonim tashlama meni Sheral Jo'rayevdi Anvar Sanayev rasm qo'shiqlarimiz qaysi qo'shiqlar Ozodbek Nazarbekov jon onam sog'inchingiz o'tdi jondan Kimga ovoz beray? Botir Qodirovga. Hayolda mani, hayolda eshitilmayapti. Ozodbek aka. Botir Qodirov. Sardor Rahimxon. Botir Qodirovni ashaddiy muxlislari. O'zlariga ayta olasizmi? Aytaman. Ayting. Botir Qodirovni ashaddiy muxlislarimiz. Qaysi xonandalar yoqadi? Botir Qodirov. Botir Qodirov. Bitta o'ynaymizmi? Keta. Oba! Kayfiyatini ko'ryapsizlar. Tojikiston Respublikasining askarlari ham kayfiyati zo'r, O'zbekiston Respublikasi ham kayfiyati juda ham a'lo darajada. Askarlarimiz maza qilib hozir mana konsert dasturini tomosha qilishyapti. Botir Qodirov kimga ovoz berar ekan bilishni xohlaysizlarmi? Men O'zbekiston, Tojikiston do'stligiga ovoz beraman. Erkin! Alo darajada yuqori tempda davom etyapti ko'rsatuvimiz eshitib o'taman biz Tojikiston Respublikasidamiz kimga ovoz berasiz Gulxon Asalxo'jayevaga Gul Asalxo'jayevaga ovoz beraman Sevara Nazarxon vatan Ravshan Zobirov yigit bo'lsang askarlikdan qocha ko'rma Botir Qodirovga ovoz berasiz. Xolangiz, ayangiz. Xolam ayami bittasi. Ayangiz. Mavlud Asalxo'jayev. Mana singlisi ham bor.
سینگلیس کی میکن؟ گل آسان خودی. سینگلیس من. یه. یه نه؟ آه. فامیل داشت گل. یه. ولی آفر که. سیز کیم گواز میاد؟ مازری گنده. کت. مازری خورگی. کت خورگی. از گل هم. خوش. ماهی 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 گل. یوز گل ساده سنبر. میتونم پدر که میمیس لامید. دوستی که به تابعی بودم. سلرگی خوابت. و میتونم سوپری مزه داد. دوست داری برایش میچوگه دکی. Yulduz. Chorqon. Qashimda O'zbekiston Respublikasining harbiy askari va Tojikiston Respublikasining harbiy askari turishdi. Ikkita do'stlar. Endi bu do'stlar hozir battle qilishadi. Sheral Jo'rayevga. Sheral Jo'rayev. Chorqon. Tarixingdir ming asirlar. Ichrafin xon O'zbekim. Tariz oldim go'zal malakim. Orziyimde göz otelagim Karvan kurdum tüyaları buzlap keler Nord tüyadan yarım buzlap keler Kamila kız Kamila, Kamila kız güzel Biri gece akşam felekte Oy buzarıp botkende Uch azizlarimizni Sherali Jo'rayev g'olib bo'ldilar va bizning boshqa hamkorlarimizdan biri Sharq savdo belgisi mana bunday erkaklar tanlovi bu sizga. Ye mana do'stimizga sovg'a qildilar. Ey bravo bravo. Bugun men shu yerda qoldim. Sochim bemalol kalga olasiz. Harbiyda qoldim. Azizlar, real hit harbiyda qoldim. Ishlaringa lamzamiz. Ha? Bo'ldi. Yarashdimi? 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 Ulug'bek Rahmatullayevga. Kimga ovoz beradilar? Men ovoz beraman. Bugun qurolli kuchlar markazi va shular ansambliga ovoz beraman. Chunki mana shu konsertda qatnashayotgan hamma xonandalar shu ansamblda ishlaydi. Mana Botir Qodirov deysizmi? Mana Gulipam deysizmi? Hammamiz birgalikda ishlaymiz ansamblda. Ansamblga ovoz beraman. Chachamanglar. Endi azizlar, Guli Asalxo'jayev qani o'zlari kimga ovoz beradi? Kela kimga ovoz berasiz? Botir Qodirovni aldamadim qo'shig'iga ovoz beraman. Demak, Botir Qodirov. Xotiram elasi kimdir uni aytadilar. Guli Asalxo'jayev. Ho, ana Guli Asalxo'jayev ovoz berar ekanlar. Yaxshi. Ismingiz? Nomatom. Nomatom. Siz qatoy Sharipov. Yoshingiz nechida? Ho, mo. Mo. Tavatov. 23. 23. O'm, teng ekanmiz. Endi kim yashulashga go'sh mumkin edon? Ma, bisoy Sevinch. Sevinch Mo'minova. Da, da. Tanlaganim o'zingsan, meni yorim, yorim, yorim. Seni sevaman jonim, seni unutolmayman. Yuragimda yashaysan, meni yorim, yorim, yorim. Seni sevaman jonim, seni unutolmayman. Ana Sevinch Mo'minova do'stlari. O, yuring. Ayt. Lablarimni qirmizi, qirmizi bo'yadim ataylab sen uchun. Yuragimni yolg'izi, yolg'izi hayotingni bag'ishla faqat men uchun. Nomado. Toshmat Ulug'bek. Toshmat Ulug'bek, Xo'jayev Jahongir real hit kursini ko'rmagansiz bilaman, to'g'rimi? Kiya ashulashi go'sh mumkin edi. Ozodbek Nazarbek. U Ozodbek Nazarbek bilasizmi? Qo'shig'ini bilasizmi? Hayot qurmadi. Nechun niroqlab ketding, yana sog'indim, yana. Ha, bular ekan. Kecha bag'rimda eding, yana sog'indim, yana. Sir aytaman armonga, yutaman hijronga. Telmuraman osmonga yana sog'indim yana rasa bilarganizni bilmayman deysiz Zafarcha Zafarcho Zafarcho kichkina deganimi ha Zafarcha mana shu bola mana o'zingiz so'rang o'zingiz so'rang real xitob boring Xo'ja bugu kim mana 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 Xo'ja bugu kim mana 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 Joni mana suru mana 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 Joni mana suru mana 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 Ey yorayi Kimga ovoz berasiz? Ha shu Ummonda ishlaman. Ummon shu yerga yetib keldimi? Tojikistonga? Kagina bir qizga sovg'a qilib yubordim yuragim parchasin. Qilmayman imkor. Undan qolgan azoblarga bugun o'zimman qoravul. O'zimman hukmdor. Qilmayman imkor. Jida gulim, jida gulim. Jilvalari qayda gulim. Sog' bo'ling. Siz bilan tanishganimdan xursandman. O'zbekistonga kelsangiz, menga telefon qilasiz. Mana bu manzillar, mana chiqyapti tegida. Mana shu manzillarga murojaat qilsangiz, meni topasiz. Rahmat. 1 2 3 Real Hit. Assalomu alaykum. Salom, salom. Ismlari? Tatiana.
Sarvar. Chunki men hozir nima ismingizdan so'radim. Muxlislarim o'sha muxlislaringlar o'sha guruhingizlar nomi bilan aytishadi ko'proq. Lekin ismingizlarni kim ekan, qanaqa ismlaringiz deb bilishim. Shuning uchun men bekorga ismingizdan so'ramadim. Sizlar bilan real hayot ko'rsatdim hozir. Endi ko'p xonandalarning ijodi yoqadi. Lekin shaxsan menga ko'proq Sevar Nazarxon ijodi yoqadi. Sevar Nazarxon? Shohruxxon. Yulduz Usmon. Qo'shiqlarini bilasizmi? Mayda, mayda, mayda. Nastarin guli mayda. Mayda, mayda, mayda. Unda gul bordur qayda. Sevar Nazarxonni eshitamizmi? Yur Jahongir. Ketdik Toshkentga. Na qilay men, ovoz olishim kerak. Na qildim men, yuzlari sabot. Aybim deb so'rama so'z. Sherali Jo'rayevga yoqadi bizga. Bilasizmi? Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Hey! Qoshqora, ko'zi qora sanamgina. Xonanda Yulduz Usmonovani yaxshi ko'raman. Menga zavod Jahongir. Очень приятно. Я из Узбекистана. Чьи песни вам больше нравятся? Yulduz Usmonovani любим. Qaysi xonaning qo'shig'ini yonib kuyib eshitasiz? Sherali Jo'rayev. Assalomu alaykum. Ismlari? Ismingizni aytib qo'ying. Bilmaysizmi? Ismingizni bilmaysizmi? Haligi Jekshan kinosini ko'rganmisizlar? Kto ya dedi, ismini bilmaydi. Keling. Ismingiz bilay? Ismingiz? Yo'q, gapira olmayman. Gapiryapsizmi? Sherali Jo'rayev nashdamiz. Nimadan dars berasiz? Raqsdan dars beraman, xoreografiya. O'a, gap yo'q. Endi mana xoreografiyadan dars berganingiz, demak siz mana qaysi xonandani qo'shiqga hozir o'ynagingiz kelyapti? Men yoqtirgan xonanda O'zbekistondan G'ulomjon Yoqubov. Dilorom. Dilorom, siz malika, men g'ulom. Malika siz g'ulommi? Yo'q, siz malika, men g'ulom. Dilorom, dilorom, siz malika, biz g'ulom. Anvar Ahmedov. Zufarshoh Jo'rayevga. Dilozorim, ozor, ozor, dilozorim. G'olibjon Yusupov. G'olibjon Yusupov. Shahzoda, shahzoda. من بر تو دل دادم شهزاده شهزاده من بر تو دل دادم مامی بافر قادره آزاده بی نظر بیم بلسم خوشگلر نه؟ خلام جان مرده دایم تو بیا صفا صفا در دل کشا کشا قدمی گلت بدیدم السلام علیکم بابا السلام علیکم کلی کلی اسمیز نمه؟ ایم ما Va men o'zbekcha gapirmayman, o'zbekcha bilmayman deyapsiz, o'zbekcha gapiryapsiz. Ismingiz? Mavzlar. Kimga siz ovoz berasiz? Ismuslar. Xo'sh qarang, ovoz beriladi bitta xonandaga. Plus 1. Menga Azimulla xonim yoqadi. Qaysi qo'shiqlari? Azimulla xonimni. Dunyo qadar sevib seni, kel jonim kel. Yonimga kel. Bu shoh ko'ngil yillar bo'yi, yillar bo'yi seni derman. Shahzoda. Qo'shig'ini bilasizmi? Maydonimi, kutana maydona. Kutana maydona, ketdik. Qiynamanglar, opa. Bitta ovoz berib qo'ying. Bo'ladi. Assalomu alaykum, nima dedingiz? Nima dedingiz hozir? Hozir o'zbekcha bilmaydi, bilmayman degan qiz nimadir deb sumbulayu deyordilar. Qani qani bitta eshitaylik. Sumbulayu, qani qani. Men davomi shuna maydonam. Men maydonam. Davomini men maydonam. Qani. Sumbulayor, sumbulay. O'ra bolay yulay. Qatan eshitgansiz bu qo'shiqni? Yulduz Usmonova. Qaysi qo'shig'ini? Bu yo'llar, yo'llar bizlarni chorlar, ham yaxshi, yomon. Yo'llarga bo'ladi. Har qarsa bitta. Bu yerda hozirgina shunda. Ismim Onajon. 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 Onajonmi? Ha. Huzur? Onajon asmi? Ha, Onajon. Sizcha? Zulxumor. Zulxumor aba. Bizaga hammasi yoqadi-yu. Menga Yulduz Usmonova yoqadi. Sizgacha? Sizga kim yoqadi? O'z aytib, bo'lmasa quloqlariga aytib qo'ying. Epi, epi, epi. Quloqlariga aytib qo'ying bo'lmasam. Bolajon, aytori charchandi. Qator. Keling, qarab. Kiya shu ishni ko'chmoq Aha, rahmat. Sarxush bu davo
من سکر بیت دیگه آشیل است که میگی سکر بیت دیگه Oldik, ichdik, yutdik. Ichinglar va yutinglar. Citrozor. Citroga ishoninglar. Mana ko'rib turganlaringdek mashinali bo'ldik. Super yutuq. 3ta avtomobil. Citron Hot gripp va shamollash alomatlarini bartaraf etadi. Citron Hot shamollashga vaqt yo'q. Endi Citron Junior ham bor. Ey qizlar, telefoningizni bering, aylantirib kelaman. سلام من لازمان o'zingizga ishoning erkin suhbat quring aktiv tariflarda muloqot uchun ko'plab megabayt va daqiqalarga ega bo'ling Ucell hayotni yaxshilik sari o'zgartirib Prostamol Uno bilan o'zimni yaxshi his qilyapman Prostamol Uno erkaklar uchun dori vositasi Сен қайсы Coca-Cola-ны таңдайсың? Coca-Cola классикні ма? Яки Coca-Cola шакерсізні ма? Кәсәл болғанымызда біз хомушмыз. Ойымыз бізге сехірлі қанамча береді. Ингаляцу! Ингаляцу! Таби эфир мойлардан тайырланген, звездочка ингаляция қанамчасы еңгіл даваланыш ва мунтазам равышты файдаланыш үшін мүлжәлленген. Звездочка, нафас олың, даваланың ва соғайып кетін. Ингаляцу! Jig'ildon qaynaganida Renni sinab ko'ring. Renni tarkibida kalsiy va magniy karbonat saqlagani tufayli kislotani neytrallaydi va jig'ildon qaynashini bartaraf etadi. Renni jig'ildon qaynashini bartaraf etadi. Onalar doim birinchi sezishadi va ular birinchi yordam berishadi. Xuddi Gerbion birinchi yo'talda yordam berganiday. Nima bu? Gerbion quruq va nam yo'talda birinchi yordamchi. Yangi Molfix elastik xususiyati bilan o'z shaklini saqlab qoladi. Dag'allashmaydi yoki osilib qolmaydi. Kichkintoy Molfix tagliklarida yengil harakatlanadi. Sinab ko'rib ishondim. Siz ham Molfix'ning yangi elastik tuzilishini sinab ko'rishingiz kerak deb o'ylayman. Onalar siz ham yengil harakatlanishni ta'minlaydigan yangi Molfix'ni sinab ko'ring. Gripp va shamollash alomatlarini davolashda Tylol Fen Hot'ni tanlayman. Gripp va shamollash alomatlariga qarshi Tylol Fen Hot yoqimli ta'm, oddiy davo. Muhim uchrashuvim bor. Siz shamol deganman. Ishingiz juda zarurligida Nol Grip tabletkalari shamollash va grippda yordam beradi. Nol Grip. Sahara taglik to'lganda belgi beruvchi indikator 11 qatorli elastik cho'ziluvchan. Apkasu jigar hujayralarini tiklash yordam beradi. Apkasu jigar uchun tibbiy vosita. Index momentalnaya osvezheniye. Sevimli bolalarimizga har daqiqa g'amxo'rlik qilishimiz lozim. Ayniqsa shamollash, isitma yoki og'riq ularni bezovta qilganda. Zinipar Ibukit suspenziyasi onadek mehribon. Seni ko'rmay qolganimga ko'p bo'ldi. O'ylab ko'rsam ajab bo'ldi, xub bo'ldi. Voh, sizni ko'rdim-u. Ko'nglim ko'tarildi. Zo'r to'ydan kelganimni unutdim men sizni. Qaysi xonandaga ovoz beradilar? Qo'shiqlar yoqadimi dilga? Dilga yoqsa bir kuylab beradilar. O'zbekistonni hamma artisti menga yoqadi. Otini aytsang aytaveraman ham. Nima? Sher qilib gaplashaylik, sher qilib gaplashyapmiz-ku. Qaysi qo'shiq sizga yoqadi? Yoqqani bormi? Yoqqan bo'lsa, endi siz aytib berasizmi? Aha. Riyoz Boytayev Germonning charxpalagi aylansin aylansin Hayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin Hurmatli o'zbekistonliklar Aha avvalambor sizlarga rahmat Prezidentimizga o'zimizning prezidentimizga shunday ittifoqdosh qilganlarga rahmat Endi kimga ovoz berasiz O'zbekiston xalqini hamma artistlarni juda yaxshi ko'ramiz hammamiz. Aha. Men Sarbon guruhini ayta qoldim. Endi hali niyatlarimiz juda ham ko'p, hali boshqa respublikalarga boramiz. Xudo xolasa, muxlislarimiz chaqirgan joyga borish niyatimiz bor. Mana shu manzillarga murojaat qilishyapti. Bu manzillarga murojaat qilib kelinglar deb bizga har xil videolar tashishadi. Men Oxunjon Mirdaliyevim ovoz beraman. Oxunjon Mirdaliyev. Menmi? Alisher Fayz. Alisher Fayz. Usmonova. Anhorning bo'yida o'tirar qizlar. Yurakda qaynaydi noaniq hislar. 300 gram teribsiz. Ha, men yarim kilo teraman xalosda bir kunga. Nega? Siz hali ish yoqmasi bo'lsangiz kerak-a? Ha, Ozodbek Nazarbek. Qaysi qo'shiqlarini?
Yana degan bo'lsa-da. Yana sog'indim, yana. Ha, sog'ingansiz. Shunchaki deyapsiz-da, eslab. Eslab. Ikkinchi gol savdo belgisi ajoyib shirinliklar bu sizga. Kimga ovoz beradilar? Nostra reisimizga. Kim kim? Reisimizga ovoz beramiz. Reisga ovoz berasizlarmi? Reis qo'shiq aytadilarmi? Aytmasam. Ovoz beraman. Reisga ovoz bering, yaxshi? Aha. Paxta teryapsizlar. Terim yaxshi bo'lyapti. Kimga ovoz beradilar? Avvalo, hammalaringa. Qo'shiqdan chiroyli jura aytdi. Tashabbuslar. Uva! Uva! Paxtani tepasida. Ha. Turibmiz. Planni topshiramiz, xavotir olmanglar. Ha, xudo xohlasa. Qaysi xonanamizni qo'shig'ini aytib beramiz? Chiroyli jurayevga ovoz beraylik Parijonga. Oshiqlikni mendan o'rgansin. O'zi siz dars bersiz kerak-ya oshiqlikda. Parijon. Parijon. Qani Ozodbek Nazarbekovdan bitta eshitaylik. Jigi-jigi qo'shiqlari bor-ku. Salomat bo'ling. To'pa to'r jigi-jigi bor. Qani eshitaylik. Ulfating. Ulfating. Mayli. Ulfating ham bo'ladi. Ulfating o'ldirib meni qilmaravon. Jigi-jigi. Ahay. Ey jigi-jigi-jigi-jigi jigi-jigi. Ey jigi-jigi. Aja aja aja. Jigi-jigi. Aja aja aja. Hayat savdo belgisi. Mana bunday ajoyib sprey va shampunlar sizga. Furqating o'ltirur meni tutmaravon. Tojikiston Respublikasiga kirishim bilanoq tojikistonlik muxlislarimizga shuni aytdimki, meni Hojiboy Tojiboyevni xonadonlariga olib boring, men ukalar bilan tanishmoqchiman deb. Chunki bilamiz, O'zbekistonda va Tojikistonda xizmat ko'rsatgan ustozimiz Hojiboy Tojiboyev Tojikiston Respublikasida tavallud topganlar. Mana hozir ularni xonadoni. Ana endi esa birinchi taqlatib ko'raman. Kim bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshi keldingiz, charchamasizmi? Yo'q, to'g'ri. Ishdek bozorda yurgan ekansizlar, Istanbulda kelganlar. Ey, rasm o'xshirgansiz-a? Azizlar, qaranglar, Hojiboy Tojiboyevni o'zlaringmi? Ukalarimisiz? Ukalarimman. Ismingiz? Ismim Bekmurod. Qachon endi Muzqaymoy yeb kelgani boramiz? Yutel endi ukalar, bir harakat qilib, maroja-baroja yeymiz. Yaxshi, yaxshi. Yoshliklarda juda ham qiziqchi bo'lgan bilan? Ha, shohroq bo'lgan. Shohroq bo'lganlar. Lekin qasimni zo'r chizgan, talantli bo'lgan baribir. Yo'q, ha. Qo'y. Ko'rgan odamni bittada chizib bergan. Endi siz kimga ovoz berasiz? Mana shu akamni tanilishiga sababchi ustoz Sherali Jo'rayev. Sherali xonadonimizga juda ham ko'p marta kelgan. Tashrif buyurganlar. Tashrif buyurganlar. Yoshligimdan bilaman mana bu insonlarni. Alisher Fayz, Oxunjon Madaliyev, Sarbon guruhi, Riyos Boytayev, Nigina Amankulova, Shahzoda Azimullaxonov, G'ulomjon Mirdadoyev, G'oyibjon Yusupov, Zohirshoh Jo'rayev, G'ulomjon Yoqubov, Umman guruhi, Ulug'bek Rahmatullayev, Mavluda Salxo'jayeva, Ravshan Sobirov, Anvar Sanayev, Farhod va Shirin, Munisa Rizayeva, Fojialar guruhi, Jo'rabek Murodov, Biya Marokan, Dildora Niyozova. Bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Sardor Rahimxon, Sevara Nazarxon, ikkita ovoz. Marat Hakimov, Sevinch Mo'minova, Guli Asalxo'jayeva, 4 ovoz, Shohruxxon, 5 ovoz, Sherali Jo'rayev, Botir Qodirov, 9 ovoz, Ozodbek Nazarbekov, 10 ovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova, 11 ovoz. Demak azizlar, bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat savdo belgisi, Shark savdo belgisi, Kinzi Gul shirinliklari va Dolce Fresh savdo belgisi tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Ana endi esa biz siz bilan ustozni qabrlarini ziyorat qilib kelamiz. Ketdik.